Bu iş faqat bolaga degan narsa to'g'rimas-da. Yo, men qilolmayman, menda ish kerak emas. Men harakat qilish kerak, yarim yo'lda tashib ketish kerak emas. Shuni qizlar uchun menimcha eng yaxshi ishlardan bittasi bo'lsa kerak dasturlashat. Agar biron bir narsaga erishmoqchi bo'lsa, odam boshqalarni gapiga e'tibor bermaslikni o'rganish kerak. Men o'zim ishga kirishimdan oldim, 2-3 ta joydan reject olganman. Har kuni 3-4 soat uxlardim deb. O'shaning-cha masgina qiynalganman, lekin tugagandan keyin qiz bolasan, nima kerak? Ovqat pishirishim bo'lsa ham bo'ldi deb ko'p gapirishganda, keyin agar yaxshi bilsa, yaxshi o'rgansa, qizlar uchun bolalardan ham qulayroq bo'lmaydi dasturlash to'g'risi. Ma'lumot masalan kam berilmaydi, hamma o'zingizga yetarli o'sha junior dasturchi bo'lib tayyorlab, bemalol chiqarib berishadi. Assalomu alaykum, men ismim Mamira Xumora. Toshkentda yashayman. PTP Akademiyada G92 guruhpasida front-end kurslari bo'yicha tugatganman. Hozirda shu 2 yildan ko'proq front-end dasturchi sifatida ishlab kelyapman. iTransition kompaniyasida ishlayapman hozirda. Bunga iTransitiongacha undan oldin yana 2 ta kompaniyada ishlaganman, front-end dasturchi bo'lib. Front-end bo'yicha JavaScript, TypeScript, React, Next.js, Vue, Next.js, Angular'da hammasida ishlayman. Dasturlashga qiziqishim o'zi yoshlikdan bor. Yoshligimizda o'sha boshlang'ich maktabda o'qiganimdan biri yoshlikda uyimizda kompyuterimiz bo'lardi. O'sha kompyuter texnologiyalarga qiziqishim shundan boshlangan. Har xil o'yinlar, har xil programmalar bo'lgan. Undan tashqari xolam o'g'illari o'zlari set admin bo'lib ishlaydilar. Ular ham har xil programmalar o'rgatib o'sha montajlagacha o'sha yoshlikimdan o'rgatganlar, o'shandan beri qiziqish bor kompyuter texnologiyasiga. Keyin o'sha qiziqishim ko'paygandan so'ng ishlab, pul yig'ib, noutbuk olib, mana shu PTP'da o'qish boshladim. PTP'ni o'zi PTP'ga kelishimdan oldin ko'p kurslarni qaradim, qidirdim. Internetda, Instagramda, YouTube'da tanishlarimdan so'radim. O'sha bitta sinfdoshim mana shu PTP akademiyani maslahat bergani uchun shu yerga kelib, receptionda ma'lumot olib, keyin yoqgani uchun shu yerda o'qiganman. O'qish jarayonida o'zim G92 guruhpasida Abdulaziz akan guruhlarida o'qiganman. O'qituvchimizni juda ham yaxshi bo'lganlar, juda ham ko'p ma'lumotlarni o'rgatganlar, qanaqa savol bo'lsa hammasiga yordam berganlar. Masalan, o'qish o'zimiz o'tayotgan mavzudan boshqa mavzu bo'yicha savollar bo'lsa ham yordam berishga harakat qilganlar. Guruhda ham 20-tachadan ko'proq bola bo'lgan bo'lsa, hammasi ahil, inoq, qanaqa yordam kerak bo'lsa hammasida yordam berishgan. O'shaning uchun PTP'da o'qiganimga afsuslanmayman. O'qish tugatgan oxirgi kunim eng esda qolarli kunim bo'lgan, chunki ozgina qiynalganman. O'zi institutda zavodchini o'qiyman, sirtqi ta'limda. Undan tashqari Uztelekomda operator bo'lib ishlaganman. Ishdan chiqib, o'sha o'qishga kelardim, kechki o'qishda o'qiganman. Ertalab masalan 6:30 da ishga chiqib ketsam, 5 da ishim tugaydi. 5 dan 7 gacha dam olib ozgina, keyin 7 da o'qishga kelib, 9:30 da darsimiz tugasa, uyga 10:30, 11:00 da borib, undan so'ng yana dars qilishga to'g'ri kelgan. Dars bo'lmagan kuni ham uyga borgandan so'ng vazifalarni qilishga to'g'ri kelgan. Undan tashqari o'qish o'qituvchi o'rgatgan mavzulardan tashqari self study ham qilish kerak baribir odam. O'sha YouTube'dan videolar ko'rib, har xil mavzularni yana ham yaxshiroq o'rganishga ancha vaqt ketgan. Har kuni 3-4 soat uxlardim deb. O'shaning uchun ozgina qiynalganman, lekin tugagandan keyin ancha yengil bo'lgan. Hozir ishim ham ancha yaxshi oldingidan ko'ra, masalan, operatorlik bilan dasturchilikni solishtiradigan bo'lsa, ancha qulay. Hozir iTransition kompaniyasida o'zi xohlasa ofisga borish mumkin. Ofisimiz IT parkga ko'chdi. Yoki uyda ishlashingiz mumkin. Menga uyda ishlash qulayroq bo'lgani uchun uyda ishlayman. Masofaviy. Ancha yaxshi. Masalan, aniq biron vaqt belgilanmagan. Mana shu vaqtdan ish boshlab, mana shu paytgacha qilasan degan vazifa berishadi. Vazifani bajarasiz. Har xil daily meetinglarda qatnashib, savol-javoblar bo'lsa, o'sha kerakli vaqtda to'g'ri qatnasha olsangiz, to'g'ri javob bera olsangiz, customer bilan ham masalan, o'sha customerlarda har xil savollar bo'lib qolishi mumkin. Shu savollariga vaqtida javob bersangiz bo'ldi. Unaqa biron bir qattiq qanaqadir talablar qo'yilmagan. O'zi sal
tangi soru odamman to'g'risi. O'shaning uchun uxlash eng birinchi navbatda. Online ishlaganda shunisi yaxshi, men tashqari yo'l uchun vaqt ketmaydi. Masalan, transportga masalan, o'zim mashina haydamayman-da. Transportda yurish uchun ko'p vaqt kerak, o'sha transportga vaqtim ketmaydi. Keyin undan tashqari baribir uyda o'zingiz ovqat tayyorlab o'zingizga qulay bo'lib, masalan, dam olish bo'lsa ham o'zingiz xonangizga o'tib bemalol begonalar masalan xalaqit bermaydi, baribir uyda ishlash yaxshiroq. Onlayn ishlaganimizda masalan, o'zi iTransition kompaniyasida ko'p katta-katta guruhlar bor. Biz katta bitta guruhga kichkina guruhchasimiz. Guruhimizda 10-dan ko'proq odam bor. Team leader, business analyst, testerlar va dasturchilar. Hammamizda o'sha team leaderimiz hammaga bittadan vazifa bo'lib beradi. Vazifani berilgan vaqt ichida bajarishingiz kerak va undan tashqari guruhda ish qanaqa bo'yapti, hammani hammada yangiliklar olib turishimiz uchun har kuni daily meeting qilamiz. Endi bizda ko'proq Gruziya va Polshada ishlaydiganlar ko'p. Polsha bilan vaqt oralig'imiz 4 soat. Shuning uchun daily meetinglarimiz birda bo'ladi har kuni. Shu daily meetingda asosan nima ishlab qotganimizdan gaplashamiz. Qanaqadir bloker yoki qanaqadir savolimizni so'rashimiz mumkin. PHP'ni birinchi tugatib oldim. Frontend o'sha dasturlar ishi, React'ni yaxshi o'rgangandan so'ng tugatishim bilan ham darhol ish qidirish boshlamaganman. 1-2 oy yana ham yaxshilab, mustahkamlab, internetdan o'zim yana self-study qilib, videolar ko'rganimdan so'ng 2 oychadan so'ng ish qidirish boshlaganman. Amerika freelancer kompaniyasida ozgina ishladim. Lekin o'ta ish ko'p bo'lmaganligi uchun o'zimizdan keyin boshqa ish qidirib, Sofite kompaniyasida ishlaganman. CRM sistemasi bo'yicha ishlaganmiz. React ishlaganman asosan. Keyin u Sofite kompaniyasida ozgina ishchilar bilan qarashlarimiz to'g'ri kelmagani uchun ketdim. Keyin HHUS ilovasi orqali o'sha e'lon berilgan ekan, Transitionda internship programmasi bo'yicha Ariz topshirganman. Keyin ariz topshirganimdan so'ng test qilamiz deyishgan. Ikkita test bo'ladi. Birinchi testda o'zingiz o'sha sohangiz bo'yicha testlar, kodlar bo'yicha savollar bo'ladi. Ikkinchi testda mantiqiy masalalar. O'sha testlardan o'tganingizdan so'ng stajirovkaga qabul qilinishingiz mumkin. Keyin stajirovkaga o'tganingizdan so'ng har xil topshiriq qilib berishadi. Topshiriqlarni to'g'ri bajarib, vaqtida bajara olsangiz, prezentatsiya qilib bera olsangiz oxirida, undan so'ng olishadi. Topshiriqlar ham masalan oson bo'lmagan. O'ta bitta soha emas, har xil soha bo'yicha savollar bo'lgan. Masalan, birinchi savol JavaScript bo'yicha bo'lsa, keyingi savol HashiCorp bo'yicha. Undan so'ng keyin qolganlarga ilovalar topshirgan bo'lsa, qolgan topshiriqlarga ilovalarni backend bilan qilishimga to'g'ri kelgan. Backend bilan o'sha ishlaganda Node.js, MongoDB Express o'sha merin texnologiyasi bo'yicha bajarganman. Ko'plar o'sha o'qotganimizda, yo'q, men frontendchiman, hech qachon ishlamaganman deb stajirovkadan ketib qolishgan. Masalan, backend bo'yicha bilmayman deb, lekin bilmayman deish kerak emas. Hozir internetga kirsangiz, ma'lumot ko'p. O'sha masalan, biron-bir ilovani qanaqa qilish mumkin desangiz, o'zi tayyor kodlarni yozib, ko'rsatilgan videolar bor, o'sha videolarni ko'rib o'rganishingiz mumkin. O'zi o'qituvchimiz ham aytishgan, masalan, programmistlar deb bilmayman deb unaqa qo'l siltab qo'ysa bo'lmaydi. Ertan ishda ham bitta texnologiya emas, har xil texnologiya bilan nima deydim? Yuzaga kelishi mumkin, har xil texnologiyani foydalanishingizga to'g'ri kelib qolishi mumkin. O'sha shuning uchun moslash uchun bo'lish kerak. Keyin masalan kimdir aytganlar, kim xohlasa qiladi, kim xohlamagan, kim xohlamasa bahona qidiradi deb. O'shaning uchun bahona qidirmasdan harakat qilish kerak deb o'ylayman. Topshiriqlarni tugatib, topshirganimizdan so'ng internship programmasidan o'tganman. Keyin ishxonaga qabul qilishgandan so'ng aytishgan, o'zi asosan aytib o'tdim, React bo'yicha ishlaganman deb. React'da ishlaganimdan keyin React bo'yicha hozir ish yo'q, Angular bo'yicha loyihada berishimiz mumkin deyishgan. Keyin Angular o'rganishimga to'g'ri keldi. Angular bo'yicha o'zimga uncha ishlamagandim, lekin bir oyda bemalol mukammal o'rgana oldim. Mana bir yil bo'yotgan bo'lsa ishlayotganimga hali hech qanaqa qiyinchilik bo'lgani yo'q. Shuning uchun agar biron bir texnologiyani yaxshilab o'rgansanglar, JavaScript, React, o'sha asosan JavaScript, TypeScript o'rgansanglar, qolgan texnologiyalarni o'rganish oson bo'ladi. O'zi o'qituvchimiz ham aytardi, dasturchilik
qiyinni osonga qarab ketadigan soha. Masalan, boshda ozgina qiynalishingiz mumkin, lekin oxiriga borganda, masalan, yangi texnologiyani o'rganishda qiyinchilik bo'lmaydi. O'shaning uchun iloji boricha boshida ozgina harakat qilsangiz, keyin qiynalmaysiz. Uyimdagilar yaxshi, hech qachon men nimadandir cheklashmagan, nima o'rganaman desam, hammasiga ruxsat berishgan. Masalan, ko'plan oilasi to'rt tushunaman, ruxsat berishmaydi. Qiz hozir baribir 21-asr hammamiz teng deymiz, lekin baribir hali hamma besh barmoq bir emas, hamma bir xil o'ylamaydi. Yaxshi lekin hozir uyimda unaqa qiyinchilik bo'lmagan. O'rtoqlarimga keladigan bo'lsa, o'rtoqlarim ham hech kim men unaqa qolsam deb aytishmagan, lekin eski ishxonamda masalan dasturlash o'rganyapman deganimda, qiz bolasan, nima kerak? Ovqat pishirish bo'lsa ham bo'ldi deb ko'p gapirishganda, lekin agar biron bir narsaga erishmoqchi bo'lsa, odam boshqalarni gapiga e'tibor bermaslikni o'rganish kerak. Men qotgan narsa to'g'ri, menga mana shu narsa yoqadi deb o'ylasangiz, harakat qilish kerak, yarim yo'lda tashib ketish kerak emas. Shuning uchun o'rganganman, kim nima desa ham o'qituvchimiz, lekin yaxshi bo'lganlar, Abdulaziz aka. Nima yordam kerak bo'lsa, hammasiga yordam berganlar. Qizlar uchun menimcha eng yaxshi ishlardan bittasi bo'lsa kerak, dasturlash aytayotganimdek, hozir dasturlashda deyarli 80% joyda uydan ishlasangiz bo'ladi. Hamma kompaniyada uyda ishlagan paytingiz bo'sh vaqtingiz bo'lib qolsa, uydagi ishlarni ham qilaverasiz. Masalan, menda ham o'zimda ham hozir shunaqa. Bo'sh vaqtingiz bo'lib qolsa, uydagi ishlarni ham qilishga yordamlashishim mumkin. Undan tashqari qiyin joyi yo'q. Ko'p odamlar bilan unaqa muomala qilishga to'g'ri kelmaydi. O'zi aytayotganimdek, dasturlashga kelishdan oldin men programmist yoki sotuvchilikda ishlaganman. Men odamlar bilan ishlash qiyin bo'ladi, to'g'risi. O'shaning uchun qizlar bu ish faqat bolalarga degan narsa to'g'ri emas-da. Agar yaxshi bilsa, yaxshi o'rgansa, qizlar uchun bolalardan ham qulayroq deb o'ylayman dasturlash, to'g'risi. Uni qiynalaman deb o'ylash kerak emas. O'zi eng birinchi navbatda talabga qarash kerak. Hozir internet ta'siri baribir, hamma joyda internet saytlar, internet hamma ma'lumoti bor, internetdan qidirishadi, veb dasturchilar kerak hamma joyda. O'shaning uchun veb dasturlash tanlaganman birinchi navbatda. Endi veb dasturlash ham backend frontend yo'nalishi bor. Ko'plar o'ylaydi, frontend oson, ancha backenddan deb ekan. Unaqa emas, o'zi ishlab ko'rishsa, masalan, React, Angular aytayotganimdek, har xil texnologiyalar bor, STAPlar bilan ishlash baribir o'ziga yarasha qiyinchiligi bor. Aytayotganimdek, backend bilan ham ishlab ko'rdim. Frontendda masalan oson deb bo'lmaydi, lekin frontendda qiziq tomoni odamlarga qulayliklar yaratish, mana bu dizayn bilan ishlash menga yoqadi. Har xil animatsiyalar qilish, yangi masalan komponentlar yaratish menga ko'proq yoqadi. O'sha menga yoqgani uchun frontend tanlaganman. O'zi ancha o'ylaganman. Videolar ko'rib, albatta ham birinchi frontenddan o'qish boshlash tavsiya berishgan. O'sha frontendda o'qib, frontend bo'yicha qolishga qaror qildim. Ko'rinmaydi birinchidan, ikkinchidan o'sha men bu har xil yangi komponentlar yaratish, men animatsiyalar qilish, men 3DS bilan ham ishlab ko'rdim. Men bu 3D modelkalar bilan ham ishlash qiziq ancha. Oddiy men bu masalan ma'lumotlarni saqlash, har xil ma'lumotlarni uzatishga kod yozishdan ko'ra menga bu taraf ko'proq frontend. Eng birinchi tavsiya til bo'yicha. Endi to'g'ri, til bilmasdan ham o'rganish mumkin dasturlashni. Qiyinchiligi bo'ladi ozgina, lekin baribir til bilgan, masalan, rus tili, ingliz tili bilish eng asosiy talablardan bittasi bor dasturchi uchun. Siz yozayotgan kod ham ingliz tilida, siz qidirayotgan ma'lumot ham internetda 90% ma'lumot ingliz tilida berilgan. O'shaning uchun birinchi navbatda til o'rganish tavsiya etardim, agar kimdir qiynalsa yoki bilmasa. Yaxshilash, masalan, ingliz tilini yaxshilash maslahat berardim. Keyin undan tashqari boy aytib o'tdim, hech qachon to'xtab qolish kerak emas. Masalan, nimadir ko'zingizga qiyin ko'rindimi, yo'q, men qila olmayman deyish kerak emas. Men qilaman deb turib, o'sha narsani qilaman deb harakat qilsa, ozgina to'g'rasiga qiynalish mumkin, lekin ozgina odam bir qaysaroq bo'lsa o'ziga, keyin qiyinchilik ketgandan keyin faqat oson bo'ladi. Dasturlash o'sha ozgina boshida qiynalishingiz mumkin, lekin oxirida qiyin bo'lmaydi. Ozgina chidasa, sabr kerak.
Mən özüm işə kirişimdə aldım. 2-3 dəcədən reject alganman. Doğrusu, bir adam düşkünlüğü düşüb qaladı. Mən şunaqa, mən mi otamadım, mən bilmiyəm, yəni oryanışım kereyim, mən nə yaxşı adamla bor, mən bar otamasam kereyə degən fikirli otardı adamda. Lekən depresiya deyimiz, mən şunaqa depresiyə düşüb qalış kereyməzdi adam. Bittə cəyda oxşamadım, ikinci cəyga xərəkət qəb, oşu, qayada dasturlaş üçün, məsələn, iş qıdıratgan bu siz dasturlaş ki, iş bosa, siz ki, yoxsa, xəmə cəyga arizə təşəb qoyuruşuz kereyəkən, Көп жойды, мысалы, мен хайжанланғанмын, хайжанланған бақтым. Өзім білген нәрселерім есімнен шығып кеткен. Мен осы хайжан торы ұшып тұра алмай білуім керек. Кейіннен соң, яғни мен бойынша мәслихат берген болардым. Егер мен бітті жойға барды, сіз білмеген сауалды түссе, сіз білмеген сауалды берсе, үйге барғаннан соң, егер boyagi narsaga javob topishga harakat qilish kerak. Yana ham yaxshilab o'rganib, shunda ikkinchi joyga suhbatga borganda qiyin bo'lmaydi, baribir osonroq bo'ladi. Kelishdi maqsadlarim. O'zi aytganimda yoshligimda o'yindagi qiziq ekanman. Shu o'yin, kompyuterdagi o'yinlardan boshlangan hamma qiziqish. Hozir C# o'rganyapman. Yaqinda C# yaxshi mukammal o'rganib bo'lgandan keyin Unity bilan ishlashni o'rganib, kelajakda balki 3-4 yil, balki 5 yildan keyin guruh tutib, biron-bir o'yin developda qatnashib, game developda qatnashib ko'rmoqchiman. Hali dasturlashdan ketish niyatim yo'q. Shu senior dasturchi bo'lganimcha ishlab, mana shu umrim oxiriga tushib kasb bilan qolsam kerak baribir. Kasb bo'yicha hali hech qanaqa boshqa yangi maqsad qo'yganim yo'q. Hayotga keladigan bo'lsa, o'qishlarni tugatganimdan so'ng balki agar o'xshasa qo'ldan kelsa chetolatga ketsammi dedim. Chetolatga borib ishlab, opt orttirib, masalan o'sha baribir boshqa joyda ishlab ko'rsam kerak, boshqa odamlarni ham ko'rsam kerak, boshqa madaniyatlarni ham ko'rsam kerak deb o'ylayman. Bitta joyda qolib ketish kerak emas deb. Birinchi navbatda qiziqishingiz bo'yicha so'ragan bo'lardim, agar biron-bir kurs bo'yicha tanlamayotgan bo'lsangiz, o'zingizga e'tibor berish kerak. Nimaga qiziqaman deb odam o'ziga o'zi savol berib ko'rish kerak. Agar mantiqiy masalalarga yetishga ko'proq qiziqsangiz, biron-bir muammoga javob topish qiziqsangiz, unda Python yoki Java backend bo'yicha ishlash mumkin to'g'ri keladi deb o'ylayman. Agar ko'proq grafik tomondan qiziq, menga odamlar uchun, menga yuzlar uchun har xil o'sha odam ko'ziga ko'rinadigan saytlar, masalan, landing page'lar yoki boshqa biron-bir veb-saytlar yaratamanda siz front-end bo'yicha ishlay, front-end bo'yicha o'qish tavsiya bergan bo'lardim. Lekin baribir back-endchilar ham front-endni boshini ozgina o'rganish kerak deb o'ylayman. HTML, CSS, baribir saytlar qanaqa tuzilgan, front-end qanaqa ishlaydi, back-end qanaqa ishlaydi degan savolga javob topolsangiz, o'zingizlarning sohangizga ham osonroq bo'ladi. Keyin agar bootcamp yoki oddiy kurs bo'yicha ikkilanayotgan bo'lsangiz, o'zim to'g'risi bootcampda o'qimoqchi bo'lganman. Aytganimda ishlaganim uchun o'qiy olmaganman, vaqt yetmagan. Agar vaqtingiz yetarli bo'lsa, bootcampda o'qish maslahat bergan bo'lardim. Baribir bu yerda opt ko'proq bo'ladi, amaliy darslar ko'proq bo'ladi. Lekin agar vaqtingiz kam yoki o'z ishlasangiz yoki boshqa biron-bir mashg'ulot bilan shug'ullansanglar, oddiy kurslarga ham kelsanglar, bu yerda ham ma'lumot masalan kam berilmaydi. Hamma o'zingizlarga yetarli o'sha junior dasturchi bo'lib tayyorlab, bemalol chiqarib berishadi. Dasturlash o'rganish bo'yicha birinchi navbatda o'sha o'qituvchimiz Abdulazizga rahmat aytgan bo'lardim. Juda ham o'zi xursandman, o'zi ularning guruhida o'qiganimga o'qiganimga. Qanaqa savollar bo'lsa, qanaqa yordam kerak bo'lsa, har doim yordam berganlar. Undan tashqari, o'zimizda mavzudan tashqari yana biron-bir yangiliklar, ma'lumotlar, internetda yangi texnologiyalar bo'lsa, hammasini o'rgatib, tushuntirganlar. Darsdan chiqqanimizdan so'ng, masalan, uyda ham qanaqadir savolimiz bo'lsa, bemalol yozsa javob berardilar. O'sha o'qituvchimizga rahmat aytgan bo'lardim. Keyin undan tashqari guruhdoshlarimizga hammasi yaxshi bo'lishgan, umuman qiynalmaganman. Qanaqa yordam kerak bo'lsa, hammasiga yordam berishgan. O'zim mana shu PDP guruhiga ham hammaga rahmat.